Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, hozir ushbu videorolikni maksimum qisqaroq qilishga va ko'proq informatsiya berishga harakat qilaman. Avvaliga eslatib o'tmoqchiman, shu yordam berish masalalariga oid videolarni oxirgi paytlar qilmay qo'yuvdim. Buni o'ziga yarasha sabablari bor, chunki internetda juda ham ko'p kritika. Misol, Rustam Rahmonov kasallarni pulini yeyapti degan kritikalar boshlangandan keyin, kommentariyalar boshlangandan keyin ushbu mavzuni men to'xtatib qo'ydim. Ko'proq esa shu sportga, ko'proq shu biznesga urg'u berib, videoroliklar qilishni boshladim va o'ylaymanki, bu videolar ham juda ham foydali chiqyapti. Xullas, 2 hafta oldin Samaradan bir yurtdoshimiz telefon qilib, misol shu qo'ldan kelguncha shu videoni ommaga ko'rsatib bering, iltimos sizdan, mana shunaqa bir oila qiynalyapti deganligi deb juda ham qo'ymashuvdi, ko'p telefon qilishuvdi shu Samaradan yurtdoshlarimiz. Avvaliga yo'q dedim, keyinchalik videoni bir yuboray, ko'ring bir o'zingiz degan uchun bo'ldi. Videoni qisqasi yuborishdi. Ushbu videorolikni ko'rib, to'g'risini aytsam, birinchi marta bunaqangi kasallik haqida eshityapman va ko'ryapman. Gap nimadaligini bilish uchun sizlar ham hozir videoni ko'ringlar, videodan keyin gapni suhbatimizni davom ettiramiz. Shunday bo'ldi balam, tashlasam joyi yo'q. Iloji bo'lsa qo'limizdan yordam beringlar. Qiynalib qoldik biz. Shu qizcham yaxshi kelsa bo'ldi mening. Sizlarga hay, bizning qaysi xudodan qaysin sizlarga yordam beringlar qo'limizdan kelguncha. Naqizcham, qarang, dashlam ishi yig'lab tashlaydi, nashta tashlaydi balam, qiynalib ketdi, nashta tashlaydi, jilab jilab tashlaydi, mana tashlayotgan yeri yo'q balam, mana shu yerdan tashlaydi, qiynalib ketdi balam. Ikkita farzandim bor, iloji bo'lsa yordam beringizlar qo'llaringizdan kelguncha. Operatsiya qilish bo'yicha qancha dedi? Operatsiya bo'yicha dedi. Shu katta pul so'rayapti, nega pul kuchimiz yetmaydi? 500 ming deyapti. Shu kuchimiz yetmayapti bizning. Iloji bo'lsa yordam beringizlar qo'llaringizdan kelguncha bizga. 500 ming dedi. 500 ming so'rayapti. Shu Samarani o'zida operatsiya qilamiz. Samarani o'zida qilamiz dedi. Xullas do'stlar, mana videorolikni ham ko'rdinglar. Avvalga tushunmadim, keyinchalik yana bir marta ko'rgan paytim tushundimki, shu bu murg'akkina go'dak juda ham qiynalayotgan ekan. Bu atreza anusa degan kasallik, keyinchalik internetdan o'qib o'rganib tushundim. Ruscha qilib aytganda отсутствие анального канала deyiladi. Keyin bu videorolikni birinchi Instagramga qo'ydim. Instagram bu videorolikni blok qilib qo'ydi. Chunki ochiq-oydin video bo'lganligi uchun blok qilib qo'yishdi. Keyin YouTubega qo'yishga qaror qildim va YouTubega qo'ydim. Qo'yishimning ham sababi bu bolalar misol o'zlarini betlarini videoga olib yuborishdi. Rustam aka, siz xavotir olmang, biz xolis ona yordam beryapmiz shu oilaga deb shu videosini yuborgandan keyin bu bolalarga ishonchim yanada oshdi va ushbu videorolikni ham qo'yib bermoqchiman. Bolalardan esa uzr so'ramoqchiman, shu bu videorolikni qo'yganim uchun. Hozir esa videorolikni ko'rasiz. Assalomu alaykum Rustam aka. Assalomu alaykum aka, tuzimsiz, charchamasdan ishlar bilan. Biz bu videoni qilishdan maqsadimiz aka bu siz uchun faqat shu ishonchingizga kirish uchun, har xil xayollarga bormaslik uchun. Ikkitasidan eshitdik, shunaqa gap bo'lyapti ekan. Shu ikkitasi shunaqa qilyapti, ish qilishyapti deb. Yo'q aka, mana shu video qilayotgan sababim dokazatsiya. Если что biz tomonidan birorta noto'g'ri ish bo'lsa, publikovni kimgadir ko'rsatishingiz ham mumkin aka. Biz javob aka bunga. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha yordam beryapsiz, siz ham biz ham shu bizga ham bir so'm kerak emas. U opaga yordam beramiz. Ertaga xudo xolasa bolnitsaga boramiz. Men o'ylaymanki, u qiz yaxshi bo'lib ketadi xudo xolasa bu operatsiyalardan keyin. Siz ham bizni ko'rmasdan turib yordam beryapsiz.
Katta rahmat. Katta rahmat. Shuning uchun shunchalik ishonch bildirganingiz uchun. Shuning uchun biz shu video qilishga ikkimiz kelishib mashaki uchun deb qaror qildik. Shuni jo'natamiz sizga. Oldindan ming marta rahmat aka. Otingiz baxtiga sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin aka. Alloh rozi bo'lsa sizdan Rustam aka. Mana unaqangi do'stlar o'zbek farzandlari bor ekan. Hech qachon nima desam bo'ladi, yon atrofdagi qiynalgan odamlarni tashlab qo'yishmaydi. Chunki hammada ham mana o'zingizga ham bir savol berib ko'ring. Hammaning o'ziga yarasha muammosi bor. Hammaning o'ziga yarasha oilaviy problemalari bor. Shu problemalar chekiga surib qo'yib, o'zini vaqtini ajratib, shu bolalar mana borishib, video qilib, yuborib, mana shunchalik mana pul yig'ildi, misol 300 mingga yaqin do'stlar. Ko'rib turishinglar, ko'rib turgandirsizlar, 300 mingga yaqin pul yig'ildi. Shu bolalar o'zini vaqtini ajratib, borishib, harakat qilishyapti. Bu faqatgina maqtovga loyiq bolalar deb hisoblayman. Bolalar yana bir marta sizlarga aytaman, rahmat. Uzr videolarni chiqarganim uchun. Mana shu bolalar endi shu oilaga xolisona yordam berib, vaqtini ajratib, mana kechagi kunda bolnitsaga borishdi. Shifokor ko'rigidan o'tkazishdi. Endi 8-may kuni operatsiya bo'lib o'tadi degan umiddamiz va ushbu videorolikni ham ko'ringlar do'stlar. Ну, это только два места делают. Больница Калинная и вот это вот, куда я записал вас. Mana bugun bolnitsaga olib kelyapmiz. Bolachani. Birinchi poliklinika. Аз бізі қабыл қылады бұл қаласы. Мана оқпан өзі. Құрсанчы дейін қарайын. Қол әтшан қарайын. Бұл қаласы әммәсі әқші олады. Иншалла, иншалла. Әне, кірейлі сұрып тұрдыма дейді. Ярдан берген әркілері Açalım bunu. Anlıyorsun. Anlıyorsun. Akkokeler nasipsiz 8-dan nasipsa. Nasipsiga varamiz. 9:00 da shu yerda varamiz. Nasipsa qizchani bilsin boshlaydi. Hammalaringizga Alloh razı bo'lsin. Yordam berganingiz uchun. Eng rahmat. 8-май май, май, 8-май майнасы. Соат 9-да. Соат 9-да насип кылса барабыз. Худо халаса барабыз. Авалам айтканман, хозир ам айтаман, достор, күч бирликде бу шиор YouTube-ге кирип келген пайттарымдан башланган. Чүнки ана шу биринчи бөлүп Фирдаус деген бир bolaga operatsiya qilishga yordam beruvdik, buyrak ko'chirishga. Keyin to'ychaka, juda ham ko'p insonlarga yordam qilgan paytimiz men tushunganman. Bu qilayotgan videolarimiz nafaqat nima desam bo'ladi, kontent, videorolik, balkim shu insonlarni bir-biriga bo'lgan mehr, muruvvatini oshirish, shu bilan bir qatorda hammamiz birgalikda kuchliroq bo'lishimizni sezish maqsadida mana shunaqangi proyektlar qilganmiz. Do'stlar, hamma-hammalarga od duši, chin ko'nglimdan rahmat deb qolaman, chunki mana shunaqangi bir go'dak, murg'akka betibor qomadinglar, mana shunaqangi yordam berib 300 mingga yaqin pul yig'ildi. Bu ham ozmuncha pul emas, do'stlar. Mana bir oila yana xursand, biz ko'pchiligimiz 5 rubldan, 1 rubldan tashagan bolalar hammasi mana 5 rubl, 1 rubldan tashashdi. Bu juda ham yaxshi rezultat. Chunki shuncha pul yig'ilib, mana bu operatsiya bo'lib o'tib, yana oila o'zini hayotini yana osoyishta yashab ketishadi. Endi aytmoqchi bo'lgan gaplarim shuki, do'stlar, endi kelajakda yana shunaqangi planlarim bor, masalan, kimni agar startapi bo'lsa, o'zi ishongan, misol, ishi
yaxshi, misol startup, lekin puli bo'lmasa, o'ylaymanki, mana shunaqa yo'l bilan ham 5 rubl, 1 rubl yo'l bilan ham pul yig'ib, shu biznesmen yurtdoshlarimizga, shu yoshlarga yordam bersak yaxshi bo'ladi. Mana faraz qiling, masalan, kimdir shunaqangi idealni biznes ideyasi bor, lekin o'sha biznes ideyasini qanday qilib realizovat qilishni bilmayapti. Shu biznes ideyasiga qayerdandir mablag' topishni bilmayapti. Investor qidiryaptimi yoki boshqa narsa, pul yo'q, lekin o'zini ideyasi bor. Shu ideyasi bor bo'lsa, menga chiqinglar, mana shu ommaga ko'rsatamiz. Mana shu ko'rayotgan bizni yurtdoshlarimiz, balki bu bolalarni ham qo'llar, misol shu biznesiga 1 rubl, 5 rubldan jalka emas-ku, tashlab bersak, mana shu biznesini ham bu bola olib ketsa, misol borib shu bilmadim, balki shu yordam bergan insonlarni nomerlarini yozib qo'yar, ism sharflarini yozib qo'yar, keyin kelgan payti shu mahsulotdan foydalangan payti shu mahsuloti esa shu arzonroq qilib beradimi, bilmayman, shunaqangi bir narsalar haqida ham juda ham ko'p o'ylab yuribman, chunki do'stlar aytib o'tganidek, kuch birligida, shu birgalikda shu birorta bolani yoki insonni startupiga bir biznes ideyasini qo'llab olsak bo'ladi. Chunki hozir davlatdan kredit olsa, misol kredit to'lash kerak, qiynaladi, bu startup o'xshaydimi yo'qmi bilmaymiz. Misol biznesmen yurtdoshlarimizga ham bir plashatka qilib, mana shu kimda agar startup o'zi bemalol murojaat qildi, bu startuplarni ham shu YouTube kanalda ko'rsatamiz, balki qo'llaydigan insonlar chiqib qolar, shu qo'llab mana shu biznes ham yurib ketsa, bu juda ham bir maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Shu bilan bir qatorda aytib o'tishim kerak, do'stlar, eng arzon va ishonchli aviabiletlar Rahmonov aviakassasida, Sankt-Peterburg shahrida hozircha 2 ta aviakassam bor, tez kunlarda 3-inchisi ham ochilib qoladi. Hammalaringizni kutaman, kelinglar, bemalol murojaat qilinglar, ushbu raqamlarga telefon qilinglar. Sizlar bilan Rahmonov Rustam edi. Xayr, vatandoshlar, ko'rishguncha, kuch birlikda.